Xo'p. Metraqazda 4 28%, 36 29%, 48 oyga 30%dan ham bor. 60 oyga bo'ladigan bo'lsa, 31%dan mikroqarz beramiz, kredit mikroqarz, naqd pulda plastikka tushirib beramiz. Amaldagi foizda 3%, xo'p, 50%ga chegirma asosida ham kreditlarimiz bor. Xo'p, Bu qanaqa bo'ladi shu 50% chegirmalik? Xo'p, 50% chegirmaligi. Byudjet tashkiloti rahbari, o'rinbosari, boshqa xodimlari uchun aytaman. Bank kartalari karta emissiyasi. Xo'p. Visa Play foiz chegirma asosida bepul ekan. Xo'p, Visa Infinity'miz bor. 50% chegirma asosida. Muddati 3 yildan 5 yilgacha. Kids kartamiz bor ekan. Bolajonlar uchun Kids kartamiz. Kids karta bo'yicha bitta so'rash bor. Faqat yosh bolalarga necha yoshgacha bu Kids karta beradi? Xo'p. Xo'p, 16 yoshgacha beramiz, faqat uni anaqasi ota-onasini pasport bilan o'zini metrikasi asosida beriladi. Bolani ismi familiyasiga chiqadi. Shu bolajon ishlataveradi, maktabga o'qiyotgan asosan maktab o'quvchilari uchun. Ya'ni pasport olmaganlar uchun ham Kids karta. Endi yana bitta so'rash, ota onasini nomi, ota onasini ID raqami bo'yicha chiqadi, to'g'rimi? Agar otasini yoki raqami onasini bo'yicha chiqadi, o'zini ismi familiyasi bo'yicha. Kredit qarzdorligi bo'lsa, masalan, oyma oy to'layotgan kredit qarzdorligi bo'lsa, farzandlik Kids karta bo'lsa, farzandlik Kids karta orqali buni kredit to'loviga tortish mumkin, mumkin emasmi? Yo'q, tortmaydi. Familiya ismi boshqa bo'ladi deyaptilar. Yo'q, bu yerda IDsi bir xil bo'lsa, tortadi. ID, chunki ota onani IDsiga ochiladi bu karta. Shunda, masalan, agarda farzandni nomida bo'lsa ham Kids karta, otasini yo onasini pasporti orqali bo'ladigan bo'lsa, tortish mumkin, a? Qo'yadi, hozirgi kunda tortib qo'yadi. Endi sizlar yana bitta so'rash, hozir aytdingiz, Platinum Plus kartalarimiz 50% chegirma asosida bepul dedingiz. Shunda hozir mana bitta Platinum Plus karta olmoqchi bo'lsam, Visa kart, O'zimizni xodimlar uchun aytdim. Hop. Ha, masalan, olmoqchi bo'lsam, shunda to'lov qilmayman, to'g'rimi? To'lov bor. Yo, to'lovi bo'ladi. Qancha, masalan, o'sha to'lov? Hozirgi kunda agar man, masalan, chet elga safarga chiqmoqchiman, bitta Visa Platinum olmoqchiman. 1000 so'mga tushdi narxlari. Ha, 50% chegirmada. Ha. Hop. И chiqish muddati qancha? Masalan, ko'p haligi banklarda hozir shunaqa konkurent bo'lib ketgan, banklarda 20 minutda, yarim soatda yo bo'lmasa bir soatda plastik kartalarni chiqarib beradi. Toshkentdan keladi, 3 bank ish kunida qo'lingizda bo'ladi. 3 bank ish kunida. Qatorda bo'ladi, lekin 3 bank ish kunida tez tez beramiz. Kreditga maqsadsiz qanaqa kreditlar bor? Mikroqarzimiz bor, garov asosida 27%dan ishlayotganlar uchun. Bo'lmasa, garovga qo'yayotganlar bo'lsa, 30-31%gacha summasi. Summasi oyi muddat ko'paygan sari 1%dan oshirib boradi. Yakka tadbirkorlarga ham kredit bormi? Boshqa banklarda eshitdim, yakka tadbirkorlarga ham bor ekan. Bor, bizda ham kredit. YTT bo'lsa, YTT ochgan bo'lsa, oxirgi 6 5 oyda оборотка si bo'lsa, aylanmasi bo'lsa, 100 milliongacha kafilsiz, garovsiz kredit beramiz. Naqd o'sha anaqa kartaga tushirib bor. Endi bitta so'rashda, yana oxirgi 6 oy dedingiz a? O'tgan safar bitta firma taqdim qildik, oxirgi 9 oylikka ham respublikada. Ha, uni kredit o'zini shartlari bor. O'sha shartlarga to'g'ri kelsa, hech qanaqa muammo yo'q, kredit beramiz. Bu 6 oylik eng asosiy qismini aytyapman, 6 oylik оборотка si bo'lishi kerak. Undan tashqari shartlar to'g'ri kelsa, muammo yo'q, chiqarib beriladi. Ochilgan vaqt qancha bo'lishi kerak? Ochilgan. Oxirgi 6 oylik оборотка si, ochilgan vaqtini emas, oxirgi 6 oy bo'lsa. 6 oy bo'lsa. Ha, Оборотка si bo'lishi kerak. Bo'lsa, muammosi yo'q. Bo'ldi, boshqa savollar yo'q. Yaxshi, juda.